Ancelotti qolosida o'ynagan eng yaxshi 5 ta futbolchini aytdi. Azar Real ket desa ketaman. PSG Real yulduziga rad qilib bo'lmaydigan shartnoma beradi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid jamoasiga tegishli bo'lgan eng so'nggi va tezkor xabarlar bilan Real Madrid yangiliklari kanali va biz davom etamiz. Video albatta Madrid jamoamiz uchun atiga 1000 ta like yig'ishimiz kerak va bu bizni qo'limizdan keladi albatta. Demak, Real Madrid uchun like bosgan bo'lsangiz, unda biz boshlaymiz. Boshlanayotgan mundialda qaysi terma jamoaga muxlislik qilishingizni izohga yozib qoldiring. Shaxsan men Fransiya va Braziliyaga muxlislik qilaman. Sababini esa o'zingiz yaxshi bilasiz. Real Madrid o'yinchilari termada ham yetakchi o'yinchilar hisoblanishadi biz boshladik. Karim Benzema nima uchun so'nggi o'yinlarda ishtirok etmaganiga oydinlik kiritdi. Real hujumchisi Karim Benzema jahon chempionati arafasida o'zini qanday his qilayotganini aytib o'tdi. Hozir ahvolim yaxshi. Oyog'imda biroz og'riq bor edi, ammo hech qanday lat yeyish yoki jarohatlar yo'q edi. Maydonga tushishim mumkin edi, biroq 100% kuch bilan harakat qila olmasdim. Gap tavakkalchilikda emas, shunchaki o'zimga ishonchim komil emas edi. Biroz og'riq bezovta qilayotgandi. Hozir esa mashg'ulotda ishtirok etyapman. Trenajyor zalida shug'ullanyapman. Hammasi joyida, dedi Fransiya milliy terma jamoasi hujumchisi. Ancelotti qo'l ostida o'ynagan eng yaxshi 5 ta futbolchini aytdi. Carlo Ancelotti o'zi bilan birga ishlagan eng yaxshi futbolchilarni aytdi. Futbolchilik davrimni aytsam, Van Basten, Barazzi va Maldinini eslatib o'tishim kerak. Murabbiylik davrimda esa Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic, Benzema va Viniciusni tanlayman. Ular juda ko'p, deya madridliklar bosh murabbiyining so'zlarini keltirmoqda Ispaniya ommaviy axborot vositalari. Agarda omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda kommentariyada ko'rsatilgan silka orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Kanalimizning doimiy homiysi Adin Expert Bookmaker kompaniyasi sizga 100 dollargacha bonuslarni taqdim etadi. Azar Real ket desa ketaman. Real vingeri Eden Azarga jamoadagi kelajagi borasida savol berildi. Yanvarda yo'q, chunki oilam bor va menga shahar yoqadi. Ammo yozda ehtimol ketarman. Shartnoma bo'yicha yana 1 yilim bor va yakuniy qaror klub tarafida bo'ladi. Agar rahbariyat menga Eden 4 yillik faoliyating uchun rahmat, ammo endi ketishing kerak desa, buni qabul qilaman. Chunki bu normal holat, biroq ko'proq o'ynashni istayman. Nimalarga qodirligimni ko'rsatgan holda yaxshi o'yinchiligimni isbotlashni xohlayman, deydi Azar. Ancelotti Ronaldo men ko'rgan eng yaxshi futbolchi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti futbol maydonida ko'rgan eng yaxshi futbolchisi kim ekanini aytdi. Men Cristiano Ronaldo'ning maydonda turib qanday o'ynashini ko'p marta ko'rganman. Uning o'yinini yaqindan kuzatgansiz. Uning texnik mahorati aql bovar qilmaydiganligini ko'rasiz. Bu men ko'rgan eng yaxshi futbolchi, deydi italiyalik murabbiy. Eslatib o'tamiz, Ancelotti Realda Ronaldoga ustozlik qilgan. 37 yoshli portugaliyalik hujumchi o'zining bahsli intervyusidan so'ng hozirda Manchester Unitedni tark etish arafasida turibdi. PSG Real yulduziga rad qilib bo'lmaydigan shartnoma beradi. PSG rahbariyati yozgi transferlar vaqtida Real yarim himoyachisi Toni Krosni sotib olishga qaror qildi. Ma'lumki, germaniyalik jahon chempionining madridliklar bilan shartnomasi yakunlanmoqda. Futbolchi faoliyatini tugatish haqida o'ylayotganini ma'lum qilgandi. Madridliklar unga yangi bitim berishga tayyor. Parij klubi xo'jayinlari birgina taklif bilan Toni Krosning fikrini butunlay o'zgartirmoqchi. El Nacional nashrining ta'kidlashicha, PSG xo'jayinlari Toni Krosga jami 100 million yevrolik maosh bilan 3 yillik bitim taklif qilmoqda. Agar 31 yoshli futbolchi taklifni qabul qilsa, unga transfer bonusi sifatida yana 25 million yevro beriladi. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. Siz dunyoning eng kuchli jamoasiga muxlislik qilishdan charchamang. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling, bizdan uzoqlashmang.